piyodalar, avtomashinalar serqatnov yo'llarida amaldagi yo'l harakati qoidalari hamda harakatlanish madaniyatiga qat'iy rioya etishlari lozim bo'lgan harakat ishtirokchilaridir. Ular yo'lning piyodalar uchun belgilangan qismidan kesib o'tishlari o'z xavfsizligini ta'minlashdagi eng asosiy burch. Ta'assufki, aksariyat fuqarolar orasida joriy etilgan qonun qoidalarini nazar pisand etmasdan ularga ko'r-ko'rona yondashayotganlar bor. Achinarlisi, qoidabuzarlarning asosiy qismi ota-onalar hisoblanib, ularning farzandlariga qo'shtirnoq ichida o'rnak bo'layotgani. Tahlillarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, 2022-yilning 12 oyi davomida viloyatimiz hududida piyodani urib yuborish bilan bog'liq jami 114 ta yo'l transport hodisasi kuzatilgan. Ayanchli hodisalar natijasida 19 nafar fuqaro hayotdan bevaqt ko'z yumgan bo'lsa, 96 nafari tan jarohati olgan. Bu shunchaki statistik ko'rsatkich emas. Raqamlar ortida jabrdiydalarning achchiq azoblari yashirin. Vaholanki, hali hanuz ko'pchilikning ko'zi ochilmagan. Inson boshqa mavjudotlardan, xususan hayvonlardan ong va tafakkur nuqtai nazaridan farqlanadi deymiz-u, biroq ongli mavjudotning ongsizlarcha harakatlanishini ko'rib, nima deyishni bilmaysan kishi. Shu ko'prikdan mana ko'prik qilingan xalqimiz uchun o'sha yerdan chiqimlar tushsalar xavfsiz bo'ladi. Mana qarang, shu yerda o'zga mana 23 ta odam birdan o'tyapti mana. Yosh qizlar ayniqsa, yosh yigitlar ham uncha emas, yosh qizlar umuman e'tibor qilmaydi, lekin ba'zilari hammasi ham emas. Iloj bo'lsa shofirlarga aytardim, nima bo'lganda ham ehtiyot choralarini ko'rib yurishini. Navoiy shahri G'alaba shoh ko'chasi markaziy dehqon bozori qarshisidagi yo'l. Palapartish harakatlanayotgan piyodalar, ular yo'lning belgilanmagan qismidan kesib o'tmaslik kerakligini, aks holda buning oqibatlari noxush ko'ngilsizlik bilan tugashini juda yaxshi bilishadi. Unda bu nima? Befahmlik, farosatsizlikning bir ko'rinishimi? Endi mana bu holatga e'tibor qarating. Tasvirlar orqali bunday ayanchli voqelikni kuzatishning o'zi dahshatli. Farzandini yo'lning belgilanmagan qismidan olib o'tayotgan mana bu fuqarolar bilan ham bunday ko'ngilsizlik sodir bo'lmasligiga hech kim kafolat bermaydi. Haqli e'tirozlarga sabab bo'lgan mana bu voqea ham kishini o'ylantiradi. Ikki qadam orqaga qaytib, piyodalar yo'lakchasidan o'tishga vaqtini qizg'ongan ona o'z hayotini xavf ostiga qoldirgani yetmagandek, farzandi salomatligini ham jiddiy tahlika ostida qoldirdi. Keyingi paytlarda bu kabi tartibsizlik va madaniyatsizlik ko'rinishidagi qoidabuzarliklar oshsa oshyaptiki, kamaygani yo'q. Piyodalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalari ham shu bois ko'payib bormoqda. O'zi ko'rib turibsiz, mana o'qib haddan tashqari ko'ribdi, o'z hayotingizni xavf ostiga qo'yapti. Avariya bo'lsa, biron joyga oyoqini, qo'lini ishlasa, keyin esa o'zingizga zarar bo'ladi. Mayli, o'zi kechirasiz. Qardam shu yerdan o'tasizmi? Yo'q. Hali yosh ekansiz-ku, nima qilasiz? Yo'q, hayotingizni xavf ostiga qo'yapti. Hurmatlisi ogohlantiraman. Yana bir qaytib takrorlansa, sizga ustidan ma'muriy va rasmiy tashkil majbur bo'lamiz. Bugungi kunda transport vositalari oqimi juda yuqori. Hattoki tartibga solinmagan piyodalar yo'lakchasi ham fuqarolar hayoti uchun jiddiy tuzoqlarni yuzaga keltirayotgani ayni haqiqat. Shunday ekan, yo'lning piyodalar uchun belgilanmagan qismidan kesib o'tish, qo'pol aytganda o'z joniga qasd qilish bilan barobar. Negaki, hayoti jiddiy xavf-xatar ostida qolishini bila turib, xatoni qasddan sodir etishning o'zi gunoh. Xo'sh, aslida piyodalarga yo'lning belgilanmagan qismidan kesib o'tishga ruxsat etiladimi? Yo'l harakati qoidalarining 4-bob 17-bandiga ko'ra, piyodalar yo'lning qatnov qismini piyodalar o'tish joylaridan, shuningdek yer osti va yer usti o'tish joylaridan, ular bo'lmaganda esa chorrahalarda trotuar chiziqlari yoki yo'l yoqasi bo'ylab kesib o'tishlari shart. Piyodalarga ko'rinadigan oraliqda o'tish joyi yoki chorraha bo'lmasa, yo'lning ikki tomoni yaxshi ko'rinadigan joydan qatnov qismining chetiga nisbatan to'g'ri burchak ostida kesib o'tishlariga ruxsat etiladi. Biroq piyodalar bu jarayonda transport vositalariga xalaqit bermasliklari, yaqinlashayotgan transport vositalarining yo'qligiga ishonch hosil qilmasdan turib, ko'rinishni cheklovchi to'xtab turgan transport vositasi yoki boshqa biror to'siq panasidan chiqmasliklari kerak. Harakat davomida qo'l telefoni va quloqchindan foydalanish, kitob o'qish hamda boshqa e'tiborni chalg'ituvchi qurilmalardan foydalanish qat'iyan man etiladi. Yuqoridagi qoidabuzarliklarni sodir etgan piyodalarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 138-moddasiga muvofiq tegishli chora ko'riladi.
Shu sabab beparvolikka yo'l qo'ymang. Haydovchi ham nimagadir chalg'ishi yoki kuchli charchoq oqibatida sizni ko'rmay qolishi mumkin. Belgilangan yo'ldan kesib o'tayotganingizda transport vositasi sizga yo'l berganligiga to'liq ishonch hosil qilgandan so'ng harakatni davom ettiring. Har doim vaziyatni sog'lom baholang va hech qachon yo'ldan yugurib o'tmang. O'zingizga va haydovchiga xavfli vaziyatdan chiqish uchun imkon qoldiring. Yomon voqeliklardan to'g'ri xulosa chiqaring. O'zingizni ehtiyot qiling.